Kabe yıkıladı mı? Fil ve Abobil kuşları. Erte tongdan beri anchagina yo'l yurib qo'ygan lashkarga haroratning oshishi tufayli istirohat berildi. Otlar, tuyalar qo'yib yuborildi. Ulovi yo'q, yayovlar to'xtagan joylariga cho'kib qo'ya qoldilar. Atrofda bironta ham tikkaygan daraxt yoxud yashillik ko'rinmas edi. Uzanib yotgan kim qum sahrosi ora-sira uchraydigan kichik tepachalari bilan goh balandlashib, goh pastlashib davom etardi. Fevral oyi oxirlab borayotgan edi. Biroq Arabiston yarim orolida bu oylar ham yozdagidek issiq bo'lishi haqiqatdir. Meshlardagi suv qon kabi iliq. Bunday havoda hech kim iliq suv ichishni istamaydi. Ammo nachora ichmasligidan boshqa chora ham yo'q edi. Askarlarning ba'zilari cho'ktirilgan tuyalarga suyanib, ba'zilari belbog'larini qumga yoyib ustiga uxlab qolishgan. Istirohat berilgandan keyin uyg'oq biror kimsa qolmagan hisob. Turorningdan, og'ayni. Tinchlikmi? Turganingdan keyin bilasan. Askar istamay o'rnidan turdi. O'ziga qolsa-ku, yana soatlarcha shirin uyqusini davom ettirgan bo'lardi. Uzun-uzun esnadi. Bu yo'l qachon tugaydi, og'ayni? Qayerdan bilay? Aburg'oldan so'ra. Sabrim tugadi. Mening ham jonimga tegdi. Shu payt yurishga buyruq berildi. Lashkar ortidan chang to'zon qoldirib, Makka tomon siljiy boshladi. Lashkar orasida tarqatilgan gaplarga ko'ra, yana 2 kundan keyin Makkaga yetib borilishi kerak. Abu Rog'ol bu oqshom Mug'ammisga borilajagini, u yerdan esa Makkaga 2 qadamlik yo'l qolishini so'zlardi. Qorong'i tushguncha davom etgan bugungi yurish to'xta amri bilan nihoya topdi. Yuklar tushirildi, chodirlar tikildi. Abraha xizmatchisini yuborib Abrug'olni chaqirtirdi. Abrug'ol Abrahaning huzuriga kirib yerni o'pdi. Bu joyning nomi nima? Sultonim, bu joyni Mug'ammis deyishadi. Makkaga hali uzoqmi? Yetib keldik deb hisoblayvering. Baqirsangiz ovozingiz yetadi. Bir kunda yetib bora olamizmi? Bir kunda bormas, yetib keldik hisobi. Sultonim, Abrahaning yuzida mamnunlik alomatlari paydo bo'ldi. Xizmatchisiga bu yerda bir necha kun qolamiz. Taxtim qurilsin dedi. Abrug'olga ketishga izin berdi-da dam olish uchun to'shagiga cho'zildi. Nihoyat, ulug' orzusi amalga oshadigan payt yetib kelgan edi. Haftalab yurilgan yo'llar axiri payoniga yetgan. Chekilgan mashaqqatlarning mukofotini olish soatlari yaqinlashgan edi. Yatoqda shunday totli xayollar og'ushida orom olarkan, shodxurramlik bilan uyquga hozirlandi. Abu Rog'ol Toif shahridan edi. Makkadagi muborak baytni Ka'bani buzish uchun kelgan Abraha lashkari Toifga hujum qilmoqchi bo'lib turganida bu shaharning oqsoqollaridan Masud ibn Muattib boshchiligida bir hayat uning qarshisiga chiqishdi. Ey Malik, sen vayron qilmoqchi bo'lgan bayt Toifda emas, Makkada. Bizning senga qarshi urushadigan kuchimiz yo'q. Agar Toifga hujum qilmasang, seni Makkaga eng qisqa yo'l bilan olib boradigan yetakchi beramiz, dedi Toifliklar. Abrahaga bu taklif xush yoqdi. Uning maqsadi ham urushish emasdi,
balki Sano shahrida o'zini qurgan kalisoga raqib bo'lgan, ya'ni ibodatxonasiga. Arablar tomonidan e'zozlab kelingan Ka'bani buzish hamda Makka xalqining muhabbatini kalisoga qaratish edi. Shu sababli toifliklar taklifini qabul qildi. Toifliklar yo'l ko'rsatuvchilikka Abu Rig'olni berdilar. Abu Rig'ol Toif Makka yo'lini 5 barmog'idek yaxshi bilardi. Ko'p karvonlarga yo'l ko'rsatuvchilik qilgan edi. Bu safar esa Ka'bani buzish uchun ketayotgan lashkarlarga yo'l ko'rsatishiga to'g'ri keldi. Ajabo, bu xizmati evaziga nima berar ekanlar? Xizmat haqqi masalasida hali kelishilmagan edi. Haqqini Abraha berarmikan yoki toifliklarmi? Tugashiga bir kun qolgan bu safardan yaxshigina daromad olishni umid qilardi u. Balki eng zotdor tuyaning sohibi bo'lar. 60 ming kishilik lashkarga yo'l ko'rsatuvchilik qilish chakana xizmat emasdir axir. Ammo bu ne hol? Abu Rig'olni to'satdan chidab bo'lmas bir tutqanoq tutdi. 2 daqiqa mobaynida ich-ichidan kelgan kuchli og'riq uni tipirchilatib qo'ydi va nihoyat o'tib ketdi. Bu og'riq yana bir bor ro'y bersa, Abu Rig'ol bardosh berolmasdi. Turdi, o'ngi so'lga yurdi. Lashkar safida kelgan Mahmud ismli o'rgatilgan bahaybat filning yoniga bordi. Ulug' hayvon hisoblangan bonqa fillar boshqa fillar bu haybatli filning oldida bolachasidek kichik ko'rinar edi. Abraha Ka'bani mana shu bahaybat filga buzdirmoqchi edi. Abu Rig'ol bir necha daqiqa bu filni tomosha qildi. Bir parcha ham bulut ko'rinmagan osmonga boqdi. Samodagi behisob yulduzlar unga tanish ko'rindi. Yillar davomida karvonlarga yo'l ko'rsatuvchilik etgan Abu Rig'ol bu yulduzlarga qarab yurar. U yurgan yo'llarni kechalari ana shu yulduzlar yoritib turar edi. U yana yurdi, chodirga kirdi, o'tirdi. Qo'qqisdan tag'in ichi sanchdi. Abu Rig'olning vujudi shu darajada azob berib og'ridiki, tirnoqlari bilan beixtiyor tuproqni changallab qoldi. Qanidan chiqib ketgudek bo'lgan ko'zlari buzraygan basharasi tishlarining orasida qisilib qolgan tilini ko'rgan odam qo'rqib ketgan bo'lardi. Abu Rig'ol yerda yumalab tipirchilardi. Bo'g'zidan o'kdan chiqqan bo'g'iq ingrashlarni uxlab yotganlarning birortasi eshitmadi. 5 daqiqa chamasi vaqt o'tgach, Abu Rig'olning harakatlari sekinlashdi va nihoyat vujudi harakatsiz tinchib qoldi. Ertalab uyg'ongach, yurish taraddudini ko'rar ekanlar, lashkarga e'lon eshittirildi. Abraha bir kunlik istirohat bergan edi. Sabab Ka'baga yaqinlashib qolganliklari bo'ldi. Yaxshilab dam olingach, so'ngra Ka'baga hujum qilinishi bildirildi. O'rnidan turganlar yana takror yotdilar. Toza havodan simirib, hamrohlar o'zaro suhbatga berildilar. Abu Rig'olning nonushtasini keltirgan odam uning hali ham o'rnidan turmaganini ko'rdi. U yuz tuban yotar, qo'li nariroqdagi bir narsani olmoqchi bo'lgandek uzalgan edi. Kelgan odam uni uyg'otmoqchi bo'ldi. O'lganmisan, nima balo? Tur, ey Abu Rig'ol. Abu Rig'olning tanasi qimirlamasdi.
Asker hayron bo'ldi. So'ngra baqira ketdi. O'libdi, o'libdi. Kim o'libdi? Abrug'ol o'libdi, deya titrardi haligi asker. Bir soat ichida 60 ming kishilik butun lashkar bu noxush xabardan voqif bo'ldi. Abraha nonushtasini bitirgach, xizmatkori uning qulog'iga pichirladi. Nima, Abrug'ol o'libdimi? Abraha ishonmadi. Aljirama, kechgacha oldimda edi-ku. Sultonim o'lganligi aniq. Borib o'zing ko'rib kelchi. Bo'lar bo'lmas mishmishlarga ishonaverasanmi? Xizmatchi chiqdi. Qaytib kelib birgina so'z aytdi. O'libdi. Abraha bo'lishi mumkin degandek boshini qimirlatdi va zotan biz ham qariyb Makkaga keldik, so'ngra buyurdi. Chuqur qazib o'likni ko'minglar. Abraha Filbon, Asvat ibn Maqsudni chaqirib unga bir necha suvori berdi va Makkaga jo'natdi. Asvat Makka tomonga borib, u atrofdagi tuyalarni haydab keltirdi. Bu tuyalar orasida Makka raisi Abdul Muttalibning 200 tuyasi ham bor edi. Makka xalqi Mug'ammisda to'xtagan katta lashkarning dahshatidan o'zini yo'qotib qo'ydi. Shahar kattalari Abdul Muttalib raisligida Dorun Nadva deb ataladigan joyda majlislarini o'tkazdilar. Bu qadar katta lashkarga qarshi urushmoq o'lim bilan barobardir, dedilar. Abdul Muttalib yig'ilgan ma'lumotlarni majlis a'zolariga yetkazdi. Majlis a'zolari lashkar qo'mondoni bilan uchrashishga qaror qildilar. Shu orada Dorun Nadvaga Abrahaning elchisi keltirildi. Makka raisi kim? Men u bilan ko'rishmoqchiman, dedi elchi. Yig'ilganlar Abdul Muttalibga qaradilar. Elchi unga Yaman hukmdori Abraha sen bilan ko'rishmoqchi, dedi. Maqsadi nima? Hukmdor, men sizlar bilan urush qilgani kelganim yo'q, faqatgina shu baytni buzmoq uchun keldim. Agar bizga qarshi chiqmasalaringiz, men ham qonlaringizni to'kmayman, deyaptilar. Abdul Muttalib qarorni aytdi. Bizning ham sizlar bilan jang qilish niyatimiz yo'q. Kuchimiz ham yetmaydi. Urushish uchun sabab ham yo'q. Unday bo'lsa, hukmdorim seni kutmoqda. Qani boshla. Abdul Muttalib yoniga ikki o'g'lini olib, Habash lashkari tomon yo'l oldi. Abdul Muttalib Abrahaning chodiriga kirdi. Abraha umrida bunday odamni ko'rmagan edi. Abdul Muttalib uzun bo'yli, g'oyat xushfe'l, yuzidan nur yog'ilib turardi. Podshoh birdan yuragining tez ura boshlaganini his etdi. Bu odamga oddiy kishilar bilan gaplashgandek muomala qila olmasdi. Taxtidan tushdi, yerga o'tirdi. Abdul Muttalibni yoniga o'tkazdi. Tarjimon vositasida so'radi. Mendan nima istaysan? Odamlaring olib ketgan 200 tuyamni qaytarib berilishini istayman. Abraha bu javobdan hayron qoldi. Yana bir bor Abdul Muttalibga boshdan oyoq razm soldi. Biror kamchilik topa olmadi. Eshitgan so'zlari bu insonning so'zlari ekanligiga ishonmadi. O'rtani sukunat qopladi. Abraha boshi egik o'ylanib qoldi. Keyin tarjimonga bir narsalar deya pichirladi. Tarjimon Abdul Muttalibga "Seni ko'rib haybatingdan titrab ketdim. Naqadar viqorli, ulug' odamning ro'parasida turganimni tushundim. Ammo so'zlaringni eshitib fikrim o'zgardi. Bir necha tuyangni qaytarib berishimni so'rading. Holbuki men sen va ota-bobolaring muqaddas deb bilgan baytni buzish uchun keldim. Sen bu baytni buzmasligimni so'raysan deb o'ylagan edim." Abdul Muttalib g'oyat sokinlik ila "Men tuyalarimni egasiman. Baytning esa egasi bor.
U o'zi qo'riqlab oladi, deya javob qildi. Abraha bu so'zdan hayratlandi. Hech kim meni bu qarorimdan qaytara olmaydi. Sen ham, baytning sohibi ham. So'ngra yonidagilarga bu odamga tuyalarini qaytarib beringlar, dedi. Abdulmuttalib chodirdan chiqib ketdi. Abraha hayratlar ichida qoldi. Bu odamning so'zlari hech ham oddiy so'zlar emas edi. Hatto Abdulmuttalib bu safar ko'ziga yana ham haybatliroq ko'rindi. Uning nazarida bu odamni mensimaslikning sira iloji yo'q. Uni mensimaslikka harakat qilganlarning obro'yi to'kilar edi. Abdulmuttalibning kelishidan ko'ra ketishi ulug'vor bo'ldi. Haqiqatdan ham bu dasht odami tog'da bo'ri qushlarini oziqlantiradi deganlari rost ekan, deb ta'sirlandi Abraha. Abraha unga hech kim meni bu qarorimdan qaytara olmaydi der ekan, Abdulmuttalibning so'zlari uyg'otgan tahlikani bildirmaslikka harakat qildi. Katta lashkari va bahaybat fili bor edi uning. Buyuk Arabiston yurtida unga qarshi chiqib, menman sen bilan urushadigan deyishga jur'at etadigan bir mard topilmas edi. Bu yo'llar tufayli g'azabi kelgan Abraha lashkariga bergan istirohat muddatini qisqartirdi. Erta tongdanoq Makkaga yurishni amr qildi. Abdulmuttalib tuyalarini yetaklab Makkaga kirib bordi. Makka xalqiga Abrahaning misli ko'rilmagan lashkari haqida ma'lumot berdi va hamma shaharni tark etib tog'larga chiqib ketishini buyurdi. So'ngra Qurayshning hayvonlari bilan birga Ka'baning yoniga kelib, bayt eshigini halqasini tutdi. Ko'zlaridan oqayotgan yoshlar soqolidan tushib, ko'ksiga tomchilar edi. Allohga yukinib, mahzun sas ila duo etdi. Allohim, bandang o'z ashyo ro'zg'orini qo'riqlashga intiladi. Sen ham o'z mulking bo'lgan baytingni qo'riqla. Ularning xochlari, kuch-quvvatlari sening qudrating ustidan asli g'olib kelolmaydi. Agar ularning xohishi bo'yicha bizni ular bilan qiblamiz oldida yolg'iz tashlab qo'ysang, bu ham sening ishingdir. Abdulmuttalib shu so'zlarni aytar ekan, yonidagilar hayajon ichida amin dedilar. Ko'ngillardan chiqayotgan niyozlar oliy dargohga yuksalar. Butun Makka xalqi Abu Qubays tepalarida qo'l ochib bu duolarga jo'r bo'lishar edi. Keyin 100 ta tuya keltirilib qurbonlik uchun nishon urildi va Ka'baning yoniga qo'yib ketildi. Ka'baga hujum qilganlar bu hayvonlarni so'yib yesalar, bu nohaq harakatlari uchun Alloh ulardan intiqom oladi degan tushuncha bilan shu ish qilindi. Abdulmuttalib va sheriklari Ka'bani asl sohibiga omonat etib topshirgach, tog'larga qarab ketdilar va dushmanning shaharga kelishini poylay boshladilar. Abraha yarim kechada uyg'ondi. Ko'zlari chodirning tepasiga tikilgan edi. Nafas olishi tezlashdi. Yuragi ham tez ura boshladi. Zehnini hali ham o'sha so'zlar egallab olgan edi. Men tuyalarimning egasiman. Baytni esa egasi qo'riqlab oladi. Bu so'zlarni aytgan odamdagi matonat unga qattiq ta'sir qilgan edi. Arab diyorida to'plash mumkin bo'lmagan ulug' bir lashkarning bosh qo'mondoni, Yaman mamlakatining podshohi bo'la turib aytilgan bir jumlaning ta'siridan hech qutulolmas edi. Bu jumla uzoqdan kelayotgan va yaqinlashgan sari kuchayotgan bir portlash kabi dahshatli edi.
U yaqinlashgan sari abraha chayqalar, qattiq zarbalar bilan ruhini ostin ustun etar edi. Nihoyat chidayolmasligini angladi va o'rnidan qalqib tashqariga chiqdi. Muharram oyining 16-si arafasida katta barkashdek kengaygan oy butun hashamati ila jahonni tomosha qilmoqda edi. Inson ko'zini bezovta etmaydigan eng totli yorug'lik edi bu. U atrofga nur sochib turardi. Bunday kechada oyning shunday holini ko'rgan odam faqat huzur qiladi va ruhi dam oladi. Abraha 60 ming kishilik lashkarini bir sidra ko'zdan kechirdi. Bu dahshatli kuch uning birgina buyrug'i bilan harakatga keladi. Bu lashkar bilan faqat Ka'bani tugul, balki butun Makka'ni vayron etish qiyin ish emasdi. Bu lashkar bilan butun Arab olamini tiz cho'ktirsa bo'lardi. Kecha Abdulmuttalib baytni egasi qo'riqlab oladi deb o'rtaga solgan g'ulg'ula endi nihoyat ertalab arisa kerak. Bugungacha barcha arablarning qalbi bog'langan Ka'ba xarob etilajak. Qarshi chiqqanlarning kallasi ketajak. Arab olami bugunga qadar bunday lashkarni ko'rmagan edi. Bu lashkar arablar tushlarida ham rozi bo'lmaydigan katta ishni bajaradi. Asrlardan beri muqaddas deb topinib kelingan Ka'ba saltanatiga so'nggi nuqta qo'yadi. Abraha anchagacha shunday o'ylar bilan lashkarini tomosha qildi. Chodiriga qaytar ekan o'ziga o'zi shunday derdi: so'nggi so'z ertaga, ha, oxirgi so'zni Abraha aytadimi yoki baytning egasimi, ertaga ko'ramiz. Yotdi. Ko'zlarini yumib, Sano shahrida qurdirgan muhtasham kalisosini xayoliga keltirdi. Bilqisning saroyi qoldiqlaridan ko'chirib olingan marmarlar va eng noyob daraxtlarning yog'ichlari bilan bezab qurdirgan kalisosini sevmagan inson qolmagan edi. Nihoyatda baland, keng, hashamli, mustahkam bir kaliso bo'lgan edi u. Buning uchun behisob davlat xarjlagan, son sanoqsiz odam ishlatgan edi. Ammo hayhotki, yalang oyoq arablar bu kalisoni maqbul ko'rmay, yana o'z Ka'balariga rag'bat ko'rsataverdilar. Bundan g'azablangan Abraha bir kuni Yaman tujjorlaridan so'radi: Makka'dagi Ka'bani ko'rdilaringmi? Albatta sultonim, bir necha marotaba ko'rdik. Xo'sh, u kattami yoki meniki kattami? Sizniki katta sultonim. Qay biri go'zal, Ka'bami yo men qurgan kalisomi? Sizniki go'zal. Ka'ba toshlardan qurilgan, to'rt devordan iborat bir bino. Ustiga latta tortib qo'yilgan, atrofida yuzlab butlar yig'ilgan bir ibodatgohdir. Quruq va issiq, atrofi tog'lar ila o'ralgan bir vodiy. Suvi juda oz. Yaqindagina Makka raisi Abdulmuttalib bir quduq qazdirdi. Bu quduq ilgaridan mavjud bo'lgan, ammo ko'milib unutilgan ekan. U odam qaytadan ochibdi. Shu quduqning suvi juda shirin va bitmas tuganmasdir. Arablarning bu quduqqa rag'batlari kuchli. Xo'sh, mening kalisom muhtasham bo'lsa, nega arablar o'sha tosh imoratga bunchalik kuchli muhabbat qo'yadilar? Sultonim, bu bayt ularga katta bobolari Ibrohim payg'ambardan qolgan. O'sha vaqtlardan beri muqaddas va muborak hisoblanadi. Tosh uchun emas, o'sha payg'ambardan qolgan qudsiy meros va omonat bo'lgani bu baytga shu qadar qattiq bog'langanlar. Tushunarli. Demak,
toki u bayt mavjud bo'lar ekan, mening kalisomga rag'bat qilinmaydi. Shundaymi? Odamlar ketgach Abraha otini hozirlashlarini buyurdi. Kalisoga borib, uni to'yib, to'yib tomosha qilmoqchi edi. Kalisoga yaqinlashgach, shovqin suronga duch keldi. Kaliso xizmatchilarining yuzlarida qo'rquv izlari namoyon edi. Xuddi ular podshohning tashrifidan norozi kabi. Qanday voqea yuz bergani biror daqiqa o'tgach ma'lum bo'ldi. Xush bo'ylar taratsin deya atirlar, mushku anbarlar septirgan kalisosiga bir odam hojat chiqarib ketibdi. Buni eshitgan Abraha dab durust o'zini tushadimi, tushdami yoki o'ngdami ekanligini bilolmay qoldi. Qo'limni tishlachi. Ye sultonim, bu nima deganingiz? Tishla, qattiq tishla. U odam buyruqni bajardi. Bo'ldi, yetar. Ha, bu tish emas, o'ngi edi. Yuzi qo'rqinchli darajada o'zgardi. Xizmatchilarning ranglari oqardi va boshlari ustida o'lim shamoli esayotganiga shubhalari qolmadi. Bu qanday razolat? Sizning bu yerdagi vazifangiz nima? Boshlari egildi, javob bermadilar. Tezda qidirilsin. Ziyoratchilardan biri. Sultonim, ertalab Kinana qabilasiga mansub bir odamning bu yerdan chiqayotganini ko'rdim. Uning so'zlari to'g'ri edi. O'sha Kinana qabilasi kishisi bu qilg'ilikni qasddan qilgan, Ka'baning obro'yini sindirish maqsadida qurilgan kalisoga nisbatan arablarning qarashi shunday. Ya'ni arablar uchun bu kaliso keng va chiroyli bir hojatxona bo'lishi mumkin xolos demoqchi bo'lgan. Abraha bu gapga butun qalbi ila ishondi. Chunki Yaman diyorida yashovchi hech bir odam bu ishni qilishga jur'at etolmasdi. Kinanalikni boshqalar ham ko'rishgan edi. Qidirdilar, ammo topolmadilar. Topilsa ham foydasi yo'q edi. Chunki bu ishni u qilmaganida ham boshqa birovi qilgan bo'lardi. Abraha kalisodan chiqar ekan saroyda yo'q zehniga joylashtirib qo'ygan Ka'bani buzish rejasi yanada kuchaydi va bu niyatimni muqarrar amalga oshiraman deb ont ichdi. Bir tomondan maqsadini qo'shni Habash hukmdoriga bildirib yordam so'radi. Ikkinchi tomondan o'z lashkarini yurishga tayyor bo'lishga buyurdi. Habashistondan kelgan yordamchi askarlar bilan birga Mahmud laqabli ulkan fil ham bor edi. Shunday qilib, jami hisobi 60 mingga yetgan lashkar bilan yo'lga chiqdi. Yo'lda bir qancha qabilalar unga bo'ysundi. Bulardan Shahdon va Nahis qabilalarining raisi Nufayl ibn Habibni o'ldirmoqchi bo'lgan edi. Yo'l ko'rsatuvchilik qilish sharti bilan o'ldirmadi. Uzoq davom etgan safardan so'ng Mug'ammis deb atalgan joyga Abu Rig'ol o'lgan joyga yetib keldi. Abraha yotog'ida o'tgan kunlarini o'ylab yotar ekan tong otay deb qolgan edi. Yengil bir uyqu bosdi. Asta-sekin yumilgan ko'zlari uyquga taslim bo'ldi. Abraha yaxshi uxladi. Tongga qadar parishon holga kelgan zehnini oxiri uyqu eltib orom oldi. Kech uyg'ondi. Nonushta asnosida hayajonini yashira olmadi. Darhol lashkarga yurishga amr berdi. Safning eng oldida ulkan fil joy oldi. Yo'g'on baquvvat Artumi bilan Ka'bani yiqitishi kutilmoqda edi. Arablar balki u baytni so'nggi marotaba tavof qilib vidolashayotgandirlar.
Tayyorgarliklar tugadi. Bu arada Nufayl ibn Habib filga yaqinlashib, "Ey Mahmud, chok. Sog' salomat kelgan joyingga qayt. Chunki sen Alloh harom qilgan qo'l tekkizilmog'i man etilgan hududda turibsan", dedilar. Juda tezlik bilan toqqa qarab qochib ketdi. Abraha hozirlangan otiga mindi va yurishga buyruq berdi. Filning egasi Unays filga yurishni amr qildi. Ammo fil yotgan joydan qimirlamadi. Unays qo'lidagi tayoq bilan filni yengilgina urdi. Jonivor baribir qimirlamadi. Yana urdi, yana urdi. Hech turadiganga o'xshamardi. Abraha otining ustidan viqor ila turib, filning o'rnidan qalqishini kutmoqda edi. Nihoyat sabri tugadi. "Tezroq turg'az bu hayvoningni", deb baqirdi. Unays buyruqni bajarmoq niyatida tayoqni bor kuchi bilan filga urdi, biroq uning ham natijasi bo'lmadi. "Ahmoq, filni shunaqa tarbiyalaysanmi? Hech bunday odati yo'q edi sultonim. Unga nima bo'lganini tushuna olmayapman. Yordamchilarni ham chaqirib, filni birgalikda turg'azmoqchi bo'ldilar. Lekin na yordamchilarning g'ayrati, na Unaysning peshonasidan oqayotgan terlar va na tanasiga urilgan zarbalar jonivorni joyidan qimirlata oldi. Abraha asli asabi buzilib, jig'ibiyron bo'lib, nima qilarini bilolmay qoldi. Borgan sari g'azabi oshgan Abraha qo'lidagi nayzasini filning burniga sanchdi. Burnidan qon otilib chiqdi. Hayvon o'rnidan sakrab turdi, biroq oldinga qadam tashlamadi. "Narigi tomonga burchi", dedi birisi filbonga. Shunday o'nga o'girildi, Abraha kulimsiradi. Chunki fil yura boshlagan edi. Orqaga yurdi, chapga qayrilib yurdi. Qaysarligi tugagandek edi. Ammo Ka'ba tomonga yo'naltirilgan zahoti fil turgan joyiga mixlangandek bo'ldi, qoldi. Makka tomonga bir qadam ham qo'ymadi. Yana o'ngga, chapga, orqaga yurgizib ko'rdilar. Yurdi. Makka tomonga esa qayrilar edi-yu, hech yurmasdi. Shu vaqt Abrahaning zehnida chaqmoqdek bir ovoz chaqnadi. "Men tuyalarning egasiman. Baytni esa egasi qo'riqlab oladi. Demak, filning Makka tarafiga qadam tashlay olmayotgani baytning ko'rinmas sohibiga aloqador. Bir hikmatdanmikan?" Endi Abrahaning oldida ikki yo'l turardi. Yo filni bu yerga tashlab, lashkar bilan Makkaga hujum qilish, yoki butun lashkarni olib ortga qaytish. Ammo shuncha aziyatlar, Makka ostonasigacha kelganda orqaga qaytish uchun chekildimi? Bu muazzam lashkar katta maqsad bilan to'plangan. Axir, Abraha filni shu yerda qoldirib, olg'a yurishga qaror berdi. Shu vaqt ufqda paydo bo'lgan bir to'p qora narsa e'tiborini tortdi. Bu qora borgan sari yaqinlashib kelayotgan qushlar to'dasi edi. Bu tomondan ham kelayotirlar. Abraha o'girildi. O'ng tomondan ham bir to'da qush yaqinlashmoqda edi. Qaldirg'ochga o'xshaydi. Yo'q, bular abobil qushlaridir. Qaranglar, bu tarafdan ham kelayotirlar. Demak, hammasi bizning ustimizdan uchib o'tishadi. Ustimizda ish qilib iflos qilishmasinda, fil esdan chiqib lashkar har tarafdan uchib kelayotgan qushlarga tikilishib qarab qolishdi. Umrimda ko'rmaganman bunaqasini. Orqa tomondan ham kelyaptilar.
Kuş kurmagurlar. Tole bor, birontamizning boshimizga nimadir tashlab ketar. E, tole bizda nima qilsin? Kuşlar juda yaqinlashib qoldi. Lashkarning ustiga keldi. Shu payt bir faryod eshitildi. Onajon, voy dod. Birin ketin ohu faryodlar ortaverdi. Qo'lini ushlagan odamga qaradilar. Bilagi teshik, qon otilib chiqardi. No'xatdan ham kichik moshdek keladigan pishgan g'ishtning ushog'i singari qattiq bir tosh bor edi qo'lida. Nima bo'ldi og'ayni? Kim otdi senga? Ammo bu savolni berdilar u o'zlari ham baqira boshladilar. Chunki qushlar tepadan yog'dirayotgan toshlar ularga ham nasib etgan edi. Metin toshchalar duch kelgan odamning vujudini teshib yuboraverdi. 2 daqiqadan keyin butun boshli lashkar nima qilarini bilmay shoshilib qoldi. Yerda tipirchilayotganlar, u yoqdan bu yoqqa qochayotganlar, qo'liga tushgan narsani o'ziga qalqon qilib saqlanishga behuda urinayotganlar va jigarlari uzilayotgandek bo'kirayotganlar son-sanoqsiz edi. Lashkar qayerga qochishini bilmay sarson qoldi. Nufayl, Nufayl deb baqirar edi. Nufayl xuddi shu voqealar sodir bo'lishini oldindan bilgandek qochib ketib, jonini saqlab qolgan edi. Nufayl ularga qutulish yo'lini ko'rsatadigandek uni qidirayotgan edilar. Lekin endi kech. Qudrat qo'li bilan otilgan o'qlar yoydan chiqib nishonga tekkan edi. Ka'ba sohibining tengsiz qudrati oldida ulug'vor lashkarning tiz cho'kishdan va bu musibat qarshisida faryod chekishdan boshqa chorasi qolmagan edi. Abraha bir oz avval zavq bilan tomosha qilgan qushlarning endi qay taqlidda ustilariga falokat yog'dirayotganini ko'rib, barcha rejalari puchga chiqqanini, jon saqlab qolish chorasini izlashdan o'zga yo'li qolmaganini sezdi. Ko'z o'ngida haybatli va nuroniy qariya paydo bo'lgandek bo'ldi. U tuyalarini olib ketishga kelgan va Ka'bani haqiqiy egasiga topshirgan Abdulmuttalib edi. Mana, ko'rding, Ka'baning sohibi mulkini bunday muhofaza qiladi degandek bo'ldi unga. Otidan tushmoqqa urindi. Ot uning tushmoqchi bo'lganini bilgandek cho'kdi, ammo u qushlar yog'dirayotgan toshlardan bir nechtasi tekkani uchun majburan cho'kkan edi. Buni Abraha angladi. Sho'rlik otga tekkan tosh uning butun vujudini teshib o'tgan edi. Abraha chodirga qarab chopdi, ammo tizzasida birdan paydo bo'lgan kuchli og'riq uni joyiga mixlab qo'ydi. Boshqa bir tosh esa qo'lini teshib o'tdi. Endi qutulishning iloji yo'qligini anglab yetdi. Osmonda mahshar qadar to'polon edi. Qaldirg'ochlar kattaligidagi behisob qushlar to'da to'da bo'lishib uchib o'tishardi. Yerda jon berayotganlar, o'lganlar qalashib yotardi. Dod faryodlar, ingrashlar, mudhish shovqin hosil qildi. 5 daqiqa o'tar o'tmas maydonda tik turgan biror jon qolmadi. Barchasi o'rilgan bug'doy bog'lari kabi yerga yastandilar. Har birining tanasi ilma teshik bo'lib ketgandi. Qushlar butun lashkarni shu tarzda mahv etgach, asta-sekin tarqala boshladilar. Ammo lashkar orasida uning tarqalayotganini ko'ruvchi biror odam zoti qolmagan edi. Aksariyati o'lgan, ba'zilari jon bermoqda edilar. Bir qism askarlarning taqdiriga ajal bitilmagan bu mudhish manzaraning shohidi sifatida tirik qolishlari istanilgan edi.
Ular Abrahaning boshqalar singari badani ilma teshik holda yotganini ko'rdilar. Emaklashga ham holi yo'q edi uning. Qayeridan ushlasalar to'kilib ketaman derdi. Bir matoga solib sog' qolgan tuyalardan biriga yukladilar va Sano shahri tomon yo'lga tushdilar. Abraha ora sıra hali kelmadikmi deb so'rar. Bu yo'l unga dunyoni 7 marta aylanayotgandek juda uzun ko'rindi. Nihoyat olisdan Sano shahrining xurmozorlari ko'rinib mujda berildi. Lekin Abrahaga bu xabarni eshitish nasib etmadi, chunki ajali yetib dunyodan o'tgan edi. Allohning baytini vayron qilaman deb yo'lga chiqqan Abraha hayotini so'nggi kunlarini hech vaqt hayoliga keltirmagan shunday safolat ichida tamomladi. Baytullohga qarshi ochgan urushida achchiq mag'lubiyatga uchradi. Misli ko'rilmagan qattiq bir lashkarning qo'mondoni va Yaman sultoni bo'lmiş Abrahaga qasamini amalga oshirish nasib etmadi. Balki mag'lub va parishon holda jasadi Sanoga qaytib keldi. Umrining so'ngida ilma teshik vujudi chirib sasiy boshlagan, o'zidan o'zi jirkanadigan holga tushgan edi u. Yashagan taqdirda ham hayoti o'zi uchun, uni olib kelganlar uchun tuganmas bir falokat bo'lur edi. Abrahaning o'lganini eshitganlarning yuzlarida xayriyat qutuldik degan ma'no, mamnuniyat balqib turardi. Abdulmuttalib va yaqinlari lashkarning kelishini kutar ekanlar, ustilaridan to'dalashib o'tgan behisob abobil qushlarining qaysi amirga binoan uchib ketayotganidan bexabar edilar. Qushlarning lashkar ustida qora bulutday to'dalashib aylanishganini va so'ngra ko'p vaqt o'tmay tarqalib ketishganini ko'rdilar xolos. Necha kundir hayajon va qo'rquv ila kutilgan dushman askarlari Makkaga hujum qilmadilar. Bir necha kishi yashirincha xabar olib kelish uchun yo'lga chiqdi. Yo'lda bir odamga duch keldilar. Sudralib yurar edi u. Ma'lumot olish maqsadida so'roqqa tutilgan bu odam Filbon Unays edi. Bo'lib o'tgan barcha voqealarni undan bildilar. Abrahaga va lashkariga berilgan bu jazo barcha arablarning Ka'baga bo'lgan muhabbat va hurmatlarini yanada orttirdi. Unga qarshi chiqqanlarning mutlaqo mag'lub bo'lishiga endi hech shubha qolmagan edi. Abobil qushlari vositasida Abraha va lashkariga Muharram oyining 17 kunida, fevral oyining oxirida berilgan jazo ko'p yillar insonlarning xotirasida qoldi. U yilga fil yili, mahv etilgan lashkarga ashobi fil, ro'y bergan voqeaga esa fil voqeasi deya nom berildi. Abobil qushlari uchib ketgach osmon quzg'unlar bilan to'ldi. Yillarcha yesalar ham tugamaydigan xazinaga ro'baro bo'lgan bu yirtqich qushlar sevinch ila qiyqirgancha rosa bayram qildilar. Bu dahshatli manzarani makkaliklar ham ko'rdilar. Abobil qushlari otgan toshlarni xotira o'laroq olib ketib, fojiali manzarani ko'rmaganlarga ko'rsatdilar. Ko'rganlar hayron bo'lishar. Bu qadar kichik toshlar bilan insonlarning badani ilma teshik bo'lganiga ulug'vor lashkarning kun va yakun etilganiga hech aqllari bovar qilmas edi.
Nima bo'lganda ham Allohning bergan jazosi deya tasalli topgandek bo'ldilar. Keyin osmon qora bulutlarga to'ldi. Chaqmoq chaqdi. Chelaklab qo'ygan shiddatli yomg'ir yog'ib selga aylandi. Yomg'ir va sel yog'ib o'tgach, quzg'unlar unda bunda yotgan bir ikki jasaddan boshqa jasad topa olmadilar. Bu hodisadan ta'sirlangan shoirlar she'rlar bitdilar. Alloh nomiga qurbonliklar so'yildi. Ka'ba tavof qilindi. Asli makkalik bo'lgan Quraysh qabilasini boshqa qavmlar oldidagi e'tibori yanada kuchaydi. Ularni Ahlulloh, Allohning do'stlari deb atay boshladilar. Fil voqeasi ko'p yillar mobaynida tarixning boshlang'ichi o'laroq hisoblanib kelindi. Mahmud laqabli bahaybat fil Nufayl ibn Habibning hurmati uchun cho'kmagan edi. Unga Ka'ba tomon qadam bosmaslik buyrug'i ilohiy dargoh.